Oyi, bo'ldi. Uyda ham shuncha notatsiya o'qidingiz. Bo'ldi, aytganingizni qilaman dedim-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shirinaxon yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Ha, uzra biroz kuttirib qo'ydim. Yo'lda ham tirband ekanda. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Kelganimcha vaqt o'tib ketib qoldi. Hech qisi yo'q. Yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Tinchmisiz? Rahmat, Xudoga shukr, hamma yaxshi. Sizni ham biroz ovora qildim. Shu yaqindan tanishmoqchi bo'ldim. Mayli, shunisi ma'qulroq. Gaplashib olganimiz yaxshi. Nimalik qiziqasiz? Men kitob o'qishga qiziqaman. Ha, yo'q. Xuddi menga o'xshab. Ha, bu yaxshi. Men ham kitob mutolaa qilishni juda ham yaxshi ko'raman. O'zbek adiblaridan Abdulla Qodiriyni, Abdulla Qahhorni, Tohir Malik asarlarini sevib o'qiyman. A siz? Menmi? To'g'risini aytsam, voqealarga qiziqaman. Mualliflari esimdan chiqib ketadi. Aybga buyurmaysiz. Muhimi, kitob yaxshi ko'rar ekansiz-ku. Shunaqa. Issiq. Konditsioner ham yo'q shekilli. Ro'molingizni yechib yuborib qoling. Hech kim yo'q baribir. To'g'ri aytasiz. Rahmat. Tushungan odam ekansiz. Biz hech qanaqa buyurtma bermadik. Shunday buyurtma berib kelay-a? Mayli, mayli. Aha. Oyim, sovg'asi bor deb aytadilar. Sovg'asi ham yo'q.